Men ismim Mirka Omilxon, Farg'ona Avtotex xizmat EF'da operator xodim bo'lib ishlayman, salonda menejer. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan, Maman Meyboloman, Qoraqalpog' Avtotex xizmat. Xo'p, Akbarjon, Avtotex xizmatdan Navoiyga tashrif buyurdik. Navoiydan ekanlar. Bugungi tadbirimiz, loyihamiz va umuman korxonamiz haqidagi fikrlaringiz. Juda zo'r, taassurotlar juda yaxshi. Tashkilotchilarida yuqori darajada tashkillashtirishdi, hammasiga gap yo'q. Proyektlar bilan tanishib chiqdik, loyihalar juda ma'qul keldi bizga. Bozor loyihasi haqida fikringiz qanday bo'ldi? Auksion bo'ldi. Auksionga nima deysiz? Auksion o'ta boshqacha bo'ldi. Men kutmagandim. Auksion qanday bo'ldi? Auksionda akam ikkita mashina yutdik, bitta emas. Nima mashina yutdingiz? Cobalt bilan bitta Damas yutdik. Bo'lsa hamkorligimizni bugun boshlagan bo'lsak, inshaalloh davomli bo'lsin. Doim. Ishlarimizga rivojlanmoq. Ha, bozor. Bozor chaqqon ilova.